Assalomu alaykum, mohir qullar kanalining aziz muxlislari. Kanalimizda xush ko'rdik, sog' bo'linglar. Bugun sizlar bilan birgalikda mana bunday qo'lqop to'qishni ko'rib chiqamiz. Bu qo'lqopni ikkita spisada to'qiladi. Rezinkasi 2ga 2, bu tomoni oddiy o'rimda to'qiladi. Bugün şunu tokalışını görüp çıkarmız. Bunun için bizge spise kereyi buladı. Kayıç kereyi buladı. İğne kereyi buladı. Hem de kuru çöp kereyi buladı. Spisemizge ben 32 de petli aldım. Bu 15 yaşar, 13 yaşar, 14 yaşar kızlarga mücellengen kol kapımız. 3 4 5 6 32 de şimdi petli ovalamız. Bana 32 de petli ovaldık. Şimdi bunu da spisamızını soğurup alıp bunu ortaya alıp gelip 16 ta bu tamangı 16 ta bu tamangı var 2 3 4 5 6 7 8 mana 16 ta bu tamangı 16 ta bu tamangı yapıp durup spisamızını sim tomonidan bükülüp ikkalasini olib kelamiz. Juplab olib kelamiz. Ana bu tomoni oldi tomonimiz bo'lishi kerak. Shuning uchun shunga ahamiyat beramiz. To'qiganimizda aylanib aylanib ketadi. Shunga ahamiyat berib to'qiymiz. Mana bu bu tomonida turgan spisani chiqarib olib, qaysida ip to'xtagan bo'lsa, o'sha spisamizni chiqarib olamiz, sug'urib. Ozgina ipni orqa tomonga qo'yib, to'qishni boshlaymiz. Bitta o'ng, ikkita o'ng, ikkita ters qilib to'qiymiz mana. O'ng, bitta ikkita o'ng. Endi ikkita ters. Bitta ikkita. Bitta ikkita. Bitta ikkita. O'ng. Ters. O'ng ters. Mana oxiriga olib kelib oldik. Bu tomonimizni aylanmasligiga ahamiyat berishimiz kerak. Mana bunday taxlab olib, bunisini endi sug'urib olamiz. To'qimamizni aylantirib, bunisini esa yana burchakka olib kelib olamiz. Ikkalasini barabar qo'ygandan keyin orqa tomondagini ip qaysinda tomonda turgan bo'lsa, o'shani sug'urib olib, ipni orqa tomondan o'tkazib olib to'qiymiz. Mana bu yo'liga ahamiyat beramiz. Yo'li bizga qarab turgan bo'lishi kerak. İkide ters buldu. Şimdi ikide oyn tokayım ben. İkide oyn. İkide ters.
İki de oyun. İki de. İki de. Oyun. İki de ders. İki de oyun. Mana oxirdagi petlalarımız iki de ters bilen tugaydi. Bunu şimdi üçləb duramız. Bunusunu çıxarıb alıb. Toqumamızı əyləndirib alıb. Yəni aldı tamamını mücəlləb. Bunusunu kirgiz olamız. İndi bunu tartıb çıxarıb alıb. Mana yana oldinda ikkita o'yin. Ikkita ters. Ikkita o'yin. Ikkita ters. Ikkita o'yin. Spisalarda o'rnashishiga, joylashishiga qarab diqqat qilsalaring. Hammasi oson ketaveradi. Mana bunisini ham to'qib oldik. Bu tomonga o'tish kerak. Endi aylantirib olamiz to'qimamizni. Bunisini sug'urib. To'g'rilab oldik. Endi ip turgan spisamizni sug'urib, yana to'qishni boshlaymiz. Bitta, ikkita old. Ikkita ters. Bir 3-4 qatar yurib olgandan keyin oson bo'ladi. Mana bu yerda 3 ta 10 qilyapman, uzr. Ters 10 qilib ketibman. 2 ta 10dan 2 ta ters to'qishim kerak. Ters, 2-da, 10, 2-da, ters. Mana endi yana mana bu teskari bo'lib qoldi. Mana bunisiga aylantirib yuboraman. Doimo mana bu ipchaga o'xshagan tomoni o'zimizga qaragan bo'lishi kerak. Shunga ahamiyat berishlaring kerak. Endi buni sug'urib olib ikkalasini tenglashtirib olamiz. İp turgan spisamizni esa tortib olamiz. İpimizni orqaga o'tkazib olamiz. İkkita o'yin. İkkita ters. İkkita o'yin. İkkita ters. İkkita o'yin. İkkita. İkkita o'yin. Mana bu ichkariga kirib ketyapti. O'nglab olamiz.
Tekten. Ders. Yana to'qimamizni aylantirib olamiz. Buni sug'urib olib, bu tomonga yana o'tkazib olamiz. Mana ikkalasini tenglashtirib oldik. Endi ip turganimizni sug'urib olib, to'qib ketamiz yana. O'ng ters. O'ng ters. Shunday to'qiganimda bu orqa tomonga o'tib ketyapti. Bu aslida bunday turishi kerak. Bu ikkita spitsada to'qish jichcha boshlanishi qiyinligi uchun shunga ahamiyat berishimiz kerak, to'qimamiz aylanib qolmasligi uchun. Chiqarib olamiz to'qimamizni. Endi yana aylantirib olamiz to'qimamizni. Bu spitsamizni chiqarib, orqaga o'tkazib olamiz. İp var spisamızını tortib olib, ipimizni orqaga o'tkazib olib, yana to'qib ketamiz. Endi bu tomoni oson, chunki to'qimamiz aylanmaydi. Kattalashib qoldi. İkkita o'ng, ikkita ters. Mana oxirgi ikkita tersimizni to'qib oldik. Mana to'qimamiz aylanmadi endi. Shu holida turibdi. Endi aylantirib olamiz. Qo'limizni yana orqaga o'tkazib, to'g'rilab olamizda. Ipimizni orqa tomonga o'tkazib, ipi bor spisamizni aylantirib olamiz. Shu tarzda o'zingizga kerakli uzunlikda rezinkasini to'qib olasizlar. Tesh to'qidik. Yana aylantirib olamiz. O'tkazib olamiz. Mana oxiriga keldik. Endi ipimizni o'rtadan o'tkazib olib, ip turgan spisani sug'urib olib, yana to'qishni boshlaymiz. Endi osonroq to'qish. Chunki to'qimamiz aylanib qolmaydi. Kichkinalik uchun orqa tomonga o'tib ketya turadi. Yana bir marta sizlarga ko'rsataman qaytish joyini. Diqqat bilan qaranglar. Beshtalik spisada to'qishdan ko'ra bu osonroq. Mana ikkita teshni to'qidik. Mana bunimizni sug'urib olamiz. Endi to'qib oldik. To'qimamizni aylantiramiz. Aylantirganimizda bu spisamiz uzun holatda turibdi. Buni endi orqaga o'tkazib olamiz. Xohlasangiz bu tomondan tortib o'tkazib olasiz. Xohlasangiz bu tomondan itarib o'tkazib olasiz. Ipimizni o'rtaga kirgizib olamiz. Ipi bor spisamiz esa tortib olamiz. Tortib qo'limizni ichiga kirgizib to'qimamizni ichiga kirgizib, mana yana to'qishni boshlaymiz. Ikkita o'ng, ikkita ters. Ikkita o'ng, ikkita ters. Ikkita o'ng, ikkita ters. Mana yana oxiriga keldik. 2
tatishda to'qib oldim. Ana bu to'qigan spisamizni olib oldik orqaga. Ikkalasini birlashtirib olib, ipimiz o'rtaga o'tkazib olib, bunisini tortib, yana to'qishda davom etamiz. Shu tarzda o'zlaringa qancha uzunlikda kerak bo'lsa, o'shani to'qib olasizlar. Bolalaringda mana bu yergacha bo'lgan joyini o'lchaysizlar. Mana bu yergacha bo'lgan joyini bizinkan. Maniki bu qo'lqopim 7 santimetr. Qo'lqopimda rezinkasi 7 santimetr. Keyin balalaringni mana bu joyiga bo'lchagan aylanasini o'lchab olasizlar. Agar balalarga to'qisalaring, agar keyin ana bu uzunligini rezinkadan mana bu qo'l barmoqda uchigacha bo'lgan uzunlikni o'lchab olasizlar. Keyin mana bu kichkina barmoqchagacha bo'lgan uzunlikni o'lchab olasizlar. Kichkina barmoqchaga bo'lgandan kelgandan keyin bu tomonini qisqartirishga to'g'ri keladi. Shu tarzda sizlar o'zlaringa qancha kerak bo'lsa, o'shancha santimetrda to'qib olasizlar. Mana endi hozir 7 santimetr to'qib olaman. Mana to'qib oldim. Yana bir qator yetishmaydi. Shuni birgalikda to'qiymiz. Mana bu tomonga aylantirib oldim. Endi spisamizni tomonga o'tkazib, ipimiz o'rtada turadi. Buni tortib olamiz. Mana to'qiymiz. Ikkita olt. Mana bu joyida ozgina keng bo'lib qolgan joyga ahamiyat bermaslik kerak. O'zi yo'q bo'lib ketadi. Ikkita ters. Ikkita o'ng, ikkita ters qilib oxirigacha to'qib kelamiz. Mana oxiriga to'qib keldik. Diqqat qilinglar, spisamiz o'zida turibdi. Hozircha bu to'qib kelganimizni olamiz, to'qimamizni aylantirib olamiz. Ipimiz tepada o'rtada turibdi. Bunisini esa u tomonga o'tkazib olamiz. Ikkalasini tenglashtirgandan keyin mana ipi bor spisamizni avvali yana bu tomondan to'qib ketamiz. Juda ham oson, qulay. Boshida boshlanishda ozgina qiynalinadi, qolgani keyin oson ketadi. Mana meni ham rezinkam. Rezinkam 7 santimetr bo'ldi. Endi tepaga har bittasini bittadan to'qib ketiladi. O'ng petlalar bilan to'qib ketiladi. Mana yetib keldik. 7 santimetr bo'ldi. Endi yana bu spisamizni sug'urib olamiz. Bunisini esa bu tomonga o'tkazib olamiz. Ipimiz o'rtada. Endi har bitta petladan o'yin qilib to'qiymiz, aylantirib. Terslarimizni ham o'ng qilib to'qib olamiz. Mana oxiriga keldik. Xuddi o'shanday aylantirib olamiz. Bunimizni chiqarib olamiz. Hamda bu tomonga o'tkazib olamiz. Ipimiz o'rtada. Endi buni tortib olib, yana to'qib ketaveramiz.
Shu holatda katta barmog'imizni chiqaradigan joyigacha to'qib boramiz. Sizlar kimga to'qimoqchi bo'lsalaring o'sha barmoqni keng joyigacha o'lchaysizlar rezinkadan keyin. O'sha yerdan lekin barmoq uchun joy qoldiramiz, katta barmoq uchun. Hozir men sizlarga tushuntiraman. Mana shu holatda yana aylantirib sizlarga kerakli razmerda olasizlar. Agar mana bu bosh barmog'imizda mana betimizgacha 4 santimetr bo'ladigan bo'lsa, oddiy mana to'g'ri o'ng to'qiydigan joyimizni ham mana 4 santimetr to'qib olinadi. Mana endi bunda 4 santimetr to'qib olaman. Aylantirib qanday to'qigan bo'lsak, shu holatda to'qiymiz. Mana buni u tomonga o'tkazib olamiz. Bunisini sug'urib olamiz. Shu holatda hamma betlalarimizni o'ng qilib to'qiymiz. Mana oxiriga keldik. Yana bir marta spisamizni qanday tortib olishdi. Mana bu o'zi joyida turib turadi. Mana bu to'qib bo'lgan spisamizni olib turib arqa tomonga o'tkazib olamiz. Xolasalang bog'dan tortib olasizlar, xolasalang bog'dan itarib. Ipimiz tepada turadi. Endi bu to'qiga bu nimamizni spisamizni ipi turgan spisamizni olib turib yana bog'dan to'qiymiz. Shu tarzda aylanaveradi. Men hozir 4 santimetr to'qib yana barmoq joyini qanday chiqarishligini men sizlarga ko'rsataman. Mana kerakli balandlikda to'qib oldim. Ya'ni hozir sanaymiz, nechta qator to'qiganimni. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 qator to'qiyapmiz. 8 qator to'qiyapmiz. Bunisida ham 8 qator ekan. Mana endi bu barmog'imizni joyini o'ng tomondagi qo'limizga birinchi boshlanishidan bu spisamiz boshlanishidan 5 ta tashab ketgan edik. Endi esa chap qo'limiz uchun bu chap tomondan tashab ketamiz. Tashash uchun biz ignamizga ip kirgizib olib, har bitta petladan o'tkazib olib, ipimizni bog'lab qo'yamiz. Agar tugma iglayuvchi bo'lsa, ilib qo'ysalaring ham bo'ladi. Men buni bog'lab qo'yyapman. Shu holatda bu turadi. Arqa tomonidan esa endi yana 5 ta petli olamiz. Petli olish uchun qo'limizni aylantirib spisaga bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, mana 5 ta petli olib buni aylantirib, buni endi sug'urib olaveramiz, ip qo'yib qo'ydik. Yana buni tortib olib buni sug'urib olib to'qib ketaveramiz. Beshtaga beshta petla ilib oldik. O'rtadan yana to'qiymiz. 1 2 petli olgan joyimizgacha to'qib kelamiz. Ham petlamizni ham shunda o'ng tomondan to'qib olamiz.
2'den 3'den 4'ten 5'te topu verdik. Yine tokumamızı eğlendirip bunu içe kırgızıp ipimiz ortadan bunu sıvırıp yine topu getiriyoruz. Tarzda eğlenme şeklinde özümüzü kereklik balantlıkta tokuvalamız yani bana bir küçük barmakça gel kança kereği bulsa şunca tokuvalamız ben indi hazır bana ölçüp görmemiz yedi yarım santimetre toku yapma. 7,5 santimetre geçe şu eylene kılıp tokut kelime. Bana 3'ü geçe 7 santimetre tokut geldik. Şimdi keyingi dersimizde bu 3'ünü hem de kılıp kendi kaytarılışını hem de boş parmağını boş parmağımızın burnunu tokuşluğunu bir geliyle görüp çıkarmız. Sizler hem tokut görüyler, sağ boluyler, salamat boluyler.